Mana hozir Labo bozoriga kirdik. Sizlarga arzon-arzon labolarni ko'rsatamiz. Ha, arzon emas labo chiqib qoldi. Yil necha aka buni? 2004. 2004 yil. 2004 yil. Yaxshi. To'rtta baloni yangi. To'rtta balon yangi ekan mana. Propan gaz ballonlari yangi qo'yilgan. Aha. Ha, o'zlari ko'rishlar mumkin. Generalni ham beraveramiz. Generaldan chiqargan. 2004 yilda. Ha, 2004. Qancha deyapsiz aka? 3000 baho aytyapmiz. Sizni 3000 baho. подписчик laringizga o'tib beramiz. O'zi nomingizda aka? O'zi bu nomimda generalnicha generalni beramiz. Texeldiki. Tekstil mashinasi ekan. Motorlarida Yo'q, behijolat tekshirib olaveradi. Motor, hamma yo'qlar, korobkalar, joyiga. Telefon nomer aka? 3000 aytyapman. Telefon nomer? Telefon nomer 90lik, Aha. Заводской 583. Aha. Dada, 583 midi nomeringiz? 561 561 Aha. 15 59. Bo'ldi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, o'zlarini nomida ekan. Ha, esimda ham. Ha, Labon izoterimiz borligi chiqib qoldi. Arzon narxda. O'zimiz akalardan salon qismlari. Nechinchi yil aka bu? Ha? Nechinchi yil? 2019. 2019 yil ekan balonlari. Dokument hamma yoq bo'ladi aka. Hamma yo'q joyda o'zimiz nomimizda. Ha, ichlari. Toza holatda turibdi. Motorlari yaxshi aka. Motorlarda расход yo'q, mo'lt ovoz yo'q. Aha. Qancha deyapsiz aka buni puli? 6,5. 6,5 ming. Kami bor. Kami bor, kelishamiz. Aha. Telefon nomerlari aka. 94 Aha. 134 Aha. 88 17. Bo'ldi aka. Bemalol aloqaga chiqarasizlar, o'zlarini nomida ekan. Mazlab. 2006 yil Damas Labo chiqqan. Probeg qancha ekan buni? Probeg 600 ming yurgan, 600. benzin gaz. Motorlarida muammo yo'q aka. Motorlari yaxshi ekan. Kraska qanaqa aka uni? Kraskasi o'sha Damas labo qilingan. Ha. Qancha deyapsiz aka uni? 4 ming deyapmiz, kam bor. 4000 kam bor. To'rtta balon yangi, akkumulyatori yangi. Akkumulyatorlar yangi. Benzinga ham yuradi. Aha. Kelishtirib beramiz. Chapcha variant ham qilib beraveramiz chapcha. Ha, hamma narsa chiqar ekan mana. Telefon nomerlari aka. 90lik Aha. 838 838 00 17. Bo'ldi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Magazin. Elektromotor chiqib qoldi, arzon. Ha. Salon qismlari. Gibrid aka bu. Gibrid, benzinga ham, Elektr. akkumulyatorga ham O'zi yuradi. Qancha deyapsiz aka buni? Buni aka nomiga o'tkazib olsa, sizni haligingizdan kelsa aka, Obunachilar. siz obunachilar 800 ana. Siz obunachilar. 800 dollarga. Nomiga o'tkazib, siznikidan. Nomiga qancha o'tadi aka bu? 1 million 600 qancha ham, 300 nechi bilan. Xullas 2 ni atrofida aka. Ha. O'sha ming demadi. Sizni obunachilaringiz kelsa 800. Bo'ldi aka. Telefon nomeri aka? Ha, mana bu nomer 91 Qo'yibdi 91 119 05 10 raqamiga bemalol aloqaga 91 119 05 10. Ha, bo'ldi aka.